Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, salomatmisizlar, tuzukmisizlar? Bugun 26-yil 6-may. Jizzax Paxtakor. Onajon, sigir, navas, qo'ylar narxini qo'ldan kelgancha chiqarib beramiz. Mana bu onajonimiz zo'r ekan, Shmit onajonimiz. Aka, necha pul qilyapsiz buni? Assalomu alaykum. 22 million. Semiz onajonimiz. Qisir bu aka? Qisirmi? 20-yanvarda qo'yganman o'qizga. Videosi ham bor. Bor, fevral. Bor. Ha, ha, bo'lmasa. Lekin aka shu turishi sotaman. Bu ichida hali ushlagan, ushlamagan bilmayman kimi. Shu turishi. Lekin videosi bor, Zo'r, ko'rsataman, zo'r. Xohlasangiz ko'rsataman. Birinchisiga-mi? Birinchisiga. Necha pul deyapsiz o'zingiz? O'zim 35 deyapman. Birov kelib 25 million so'radi. Bu aka keldi 22. Ha. Ha, barakasini bersin. Shved moli. Siz bu odam Telefoningizni qo'yib beraylik shunga. 97 lik. Ha. 449 00 84. 1080. Bozoringiz bersin. Ha. 1084. Mana sigirchamiz ham zo'r ekan. Necha pul qildi bu sigirchamizni? 26 lira. 26. Balasi nima? 16. 16. Qancha suti bor? 5 litr, ha? Qayerda moli? Do'stlik. Hop. Telefon nomeri qo'yamizmi? 95 lira. Ha. 97 097 37 47. 37 47. Necha pulga beramiz? 28 ga ozroq xayri bor ekan. 5 oy. 5 oylik bo'g'oz, ha? Nechinchisiga qo'nadi? Ikkigami? Yo'q. Yosh mol ekan. Barakangiz bersin. Alaykum assalom. Aka, necha pul qildi buni? 28. Bunisini 25 qildi. Buni qani, inasi? Ana, qancha suti bu? Bo'pti, kelaga ertaroq. 28 qildim buni. Buni 25 qildi. Bunichi? 28. Oh, balasi erkakmi? Ha, erkak em yuradi. Suti bormi? Suti bor, faqat bolasi em yuradi. Sog'maydi. Bolasi yuradi, ha? Sog'maydi. Qochganmi bu? Qochgan ikkalasi ham. Necha oylik? Dekabrda boshiga tug'adi. Dekabrda boshiga tug'adi. Telefon nomeri qo'yamizmi? Nechi? 93 305 02 20. 93 305 02 20. 02 21. Telefon qilinglar, zo'r ekan sigir. Necha pul qilyapti? Assalomu alaykum. Necha puldan so'rashdi? 20 million. Ikkovini ham, ha? Yo'q, bunisini. Bunisinimi? 20 million qilishyapti ekan. Balasi sarg'achi 20 million. Jizzax Paxtakor. Bunisini necha pul so'rashdi bunisini? Ha? Bunisini necha pul so'rashdi? Buni 20 yarim. 20 yarim. Buni 20. 20 million. Nechta tuqqan bu? Bittadan. Birinchisimi? 20 million. Hisob kitob qo'lasizlar. Hamma champur. Aka, necha pul qildi buni? Assalomu alaykum. Sifat ekan balasi. 26 million. 26 million. Erkakmi balasi? Nechinchi bolasi bu? 5 bolasi. 5 bolasi. Qancha suti bor? 12 litr. Necha? 12 litr. 12 litrmi? Ye, mashalloh. Dehqonchiligimizniki? Telefoningiz nechi? Telefonim yo'q. Telefoningiz yo'qmi? Telefonlari yo'q ekan o'sha ekan. Telefon tutmasangiz. 8 endi olib keldik. Endi olib keldingizmi? Necha pul debsiz buni? 28 kami bor deyapti. 28 kami bor. Hali bozor so'ramadi, ha? 28 kami bor ekan, hali bozorimiz so'ramadi. Qancha suti bor? 8 ta suti bor ekan. Ha, bir 24 lab bo'ladi yo'q. Mana bu sigir zo'r ekan. Aka, assalomu alaykum. Necha pul qildi bu sigirimizni? 28 yarim. Qilyaptimi? Bilmayapsizmi? Qancha suti bor? Savdo bo'lyaptimi? Ha. Balasi nima? O'qishcha. Necha pul so'rayapsiz buni? 29 yarim. 29 million 500 ming. Paxtakor. Mana bu sigirchamiz necha pul qilyapti ekan? Necha pul so'rayapsiz aka? Necha pul so'rayapsiz buni? 18 100. 18 million 100 ming so'm. Yaxshi. Nechinchi bolasi? Yaxshi. To'rtinchisi. Siz o'zingiz nima dedingiz? 19 ga qo'shsa deb beradi ekanlar. Yoshi kattaroq ekan. Buni necha pul so'rayapsiz? Ezgilashib chaynalib turgan. Necha pul so'rayapsiz buni aka? Assalomu alaykum. 22 million. 22 million Shu so'm. odamni yaxshilab oling. Balasi nima buni? Balasi urg'och. Shu odamni yaxshilab oling, Instagram klubida. Bo'ldi, bo'ldi. 22 millionga yo'q. Yo, assalomu alaykum. Necha pul bo'ldi bu, og'a? 29,5 bo'ldi. Berdingizmi 29,5? Mashalloh. Zo'r bo'pti 29,5. Mana bu sigirlarimiz. Aka, sizlar oldilaring buni? Bersangiz beradi-da. 29. 29 ga buni oldilaring. Faqat molga jo'q. Buni 31 ga. Aka, buzog'ga jo'q deymiz. Yo'q, uniki erkak. Buniki erkakmi? 31 million. Bo'ldi, Bobur aka. Yemizmang, bola, Bobur aka. 29. Mashina sovg'asi buzoq bormi? Sigir shu oltita shunday beradi, maylimi? 31. Necha qilishyapti buni? 30 million. 30 millionga yo'qmi? Nechinchi bolasi? Ikkinchi bolasi. Qancha suti bu? 5 ta. Bolasi nima? Uchta. O, mashalloh. Qancha suti bor dedingiz? 5 ta. 5 ta. Shu ichamiz. 7-8 ta ham beradi, 5 ta sog'an bolasi emas. Bolasi zo'r ekanda shuncha. Bolasi zo'r ekan. Necha pul bo'lyapti bu aka? Assalomu alaykum. Bu 25 million deyapti aka, 24 million qilyapti. E, mashalloh. Yo'qmi? Bolasi zo'r ekan. Shu pastroq. Erkakmi? Erkak aka. Oxirgisi emas. Yo'qda. Tishi yo'qmi? Tishi yo'qmi? Ko'paytirib sog'ib. Barakasini bersin. Bolasi zo'r ekan. Necha pul qilyapsiz? Assalomu alaykum. 25. 25? Balasi zo'r ekan. Nimasi balasi? Oh, mashalloh. Balasi, balasi 25 millionga yo'q. Yo'q mol ekan. Qaysi bo'ldi? Necha pul bo'ldi aka? 24 bo'ldi. Yaxshi bo'ldi. Ikkinchi bolasi, balasi ho'kizcha. 24 million. Jizzax Paxtakor. Menga 23 millionga tushsin. Rozimisan endi? Buni bormar aka. Endi rozimisan? Oldim. Bormar aka, ya 23 millionga yo'q. 200 kam 23 edi. 200 ming so'm xarajatiga o'tib ber bo'ldi, oldimmi oldim. Sizga aytyapman aka. 200 ming so'm 24 dedim. Aka, 24. 200 ming so'm o'tib ber. Oldim. Rozimisan? Rozimisan? Balasi nima buni? Erkakmi? Urg'ochimi? Ha, urg'ochi. Seni sigirlarimiz necha pul qilyapsiz? Necha pul qilyapsiz buni? Assalomu alaykum. Alaykum. 13 million. Seni sigirlarimiz. Necha pul? Necha pul so'rayaptilar? 12 million so'rayaptilar. 8,5 9 million bo'lyapti. Necha pul so'rayapsiz? 20 million 500. 20 million? 500. Qani bo'lasiz buni? Ichida. Ichidami? Necha oylik? 5-6 oy bor. 6 oylik nori bering. 6 oylik nari beri, ha? Yo'qmi 20 million 500 ga? Yaxshi narx bo'pti, to'g'ri kelsa bering. Million to'rtchiniki. Aka, oldingizmi buni? O'zi qildiramiz aka. O'zi qildirasiz. Necha pulga baraka bo'ldimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Gigant sigirimiz necha qilishyapti? Necha qilyapsiz aka buni? Assalomu alaykum. 29 million 500. O'zini ha? Yo'qmi? Ha. Qisirmi bu hozir? Qisirmi? Ha, 9 oydan beri. Yo'q. Tortib ko'rmadingizmi oyoqlar? 630 kilo. 630 kilo keldim. Kecha olib, o'tgan hafta olib berish kerak. Musulmon aka nima bo'ldi oxiri? 29,5. 29,5 ga yo'q. Necha pul qilishdi buni? Necha pul so'rashdi? 18,300. Semiz g'o'najonimiz. Zo'r bo'pti. Buni necha pul so'rashdi? 10,5. 10,5 ha? Necha pul? Necha pul so'rayapsiz? 12 million 500 ming so'm. Onajillarimiz, sigirlarimiz. Xursandchilik bilan bo'lsa, uncha salon kerak emas. Necha pul so'rayapsiz buni? 4 million 500 ming so'mga yo'qmi? Bu emas aka, narxi yakka. Narigisimi? Ha. Bunichi? Iya. So'rayman, necha oylik bu? Buni qisir. Qisir, ha? 5,5 bunisini qilishyapti ekan. 15,5 ga yo'q. Semiz sigirimiz. Necha pul so'rayapsiz? Rozimisiz? 10 million 150 ming so'm aka. Bormi baraka? Shavkat buva, rozimisiz? Oq bering, oq o'zingiz bilasiz mana bitta gap Shavkat buva. Martga mart qo'lingizni bitta ko'ray, bor 10 million 200 ming so'm. Chekini bering bo'ldi ko'rib mana. Ha, chekini bering. Ha? Ha, o'najin sigirlarni qildik. Endi ho'kizlarni ko'rsataman sizga. Necha pul qilishdi bu o'najinda? 11,5. 11,5 bozor so'rayaptimi? Assalomu alaykum. Baba. 11,5 ga bermadingizmi? Ha, shu. Bor, bor. Yaxshi mol ekan. Hech kim so'rab ko'rmayapti. Bu uyda masalan qarang, moshkichi oqqan suv qalib yo'q. 2 million so'rab berma. 12 ga. 1,5. O'pkakilar yo'q. Bozorda tirikchilik oladida ko'p. Olib sotadilar.